қойылма, өзіні нәпс үшін. Нәпс құрсын, 25 ел, 20 елден ашық бұл фермер. Қадысы отамнан қоген ер. Неге мәні отамнан ер қомапты? Мәні отам өшетті кішкен адам масыды? Мәні яшыларге ер әжіраттылды. Яшыларны іші бар бүгінгі күнгеді, елған малымат кіргізады. Қануларымыз ішләді. Вай до Танзилі Камалыны айып дормаз. Вай до Танзилі Камалыны білмейділеді ме? Сіз халқ білен бірге болейін. Табут білен амалы егес хич қачан болмейді. Мәні сіләні қанда қылып, оди бітті махалла райысы білен, бітті хокимият ішісі, қызының омыңе фербер қожалығы ақштырып алып, мәні алдаватқан елі. Қафсызлік рабарны халқымызды, яшларымыз алдап кеватты. Бұ давлатымызге қиянат мас мұ? Өз үртіге қиянаты мас мұ бұ? Бұ яшылы ішсіз қап кетады күй. Ертеге, ена қайта-қайта айта ма, сабап эмоцияда кәпірама, мен бар ұзыр, шынақа ма, ма чыдамай ма, патриот ма, шынақа патриот ма. Мәні адды мысал, базаровке оқшагенлі кейін сүдіріп кетады мұ любой жайге? Патриот ма, өзімі үртім үшін, күйіне ма, яшыларымыз үшін, алхамдулах, етәді мәніке, қабын әрсап бар, леке, неге отасы ең болла қиын әліш керек? Неге мақтықы номард фермерлі ішлейді? Бітті тұманы, мағалла райысы, қанчалік бүгінгі күнге 73 жаштығы қария инсан, чал дедім, мен бәлкі құпал қылып еткендірмен, ұна алдым еферларымды, деген шуңге лайым. Аңға мамылығы лайық бұсы, шынаға мамылығы дегеплеші керек. Сабап, бұ инсан нафақат яшыларымызды, давлат рахбарымызды, президентімізді алдап кеваттылы. Қарейлі, бұ статистикада, қоғазда, ертеге бұ яшылығы жай берілді дейді. Бұ яшылығы ма, қаризадығы яшылығы? Бұла мұқтажы емес. Бұла мұқтажы емес. Бұла тоғасыны, амакісіні, құдасыны, Әну, номыдан, бұла, ұшан номыдан аризы езішті де қазір, шыларын номыдан, қарымдашлардан. Қарымдашлары мұқтажмаз. Кәм өзіге тұқадам ла, үй үйінен барып көрсетсен болады. Багазинлары бар, арендады машиналары бар, кәм өзіге бақват адам ла. Жүдіян, демек, бұла, өзіге тұқадам ла, Әну, фермер байатамызды, янларыны алып, аризы езі бервадділі. Яшыларымызге жай бермейділі. Бұлыген, даже бұлыген бермейді, өзінің қарымдашыген бермейді. Бұлы суп арендіге гектарыны 10 миллион сомдан, вылайаттан, Анжондан, Фарғанадан, Вадидан, Бұта, Жызақ, Томанлыдан, дейқамып келшады, гектарыны 10 миллион сомдан сатшады. Лекін, біз әні давлат рахбарымызге, давлат хафсызлий райысыге, Азизов Абдусаламге, Бұ нәрсі, Абдусалам әкеге, бұ нәрсі қанақы кірәді? Етейлі, бұ нәрсі кечірәсілі. Мәні, яшыларге ер әжіраттылды. Яшыларны іші бар бүгінгі күнгеді, елған малымат кіргізады. Кім кіргізады шы елған малыматты? Махалла райысы, сақта фермер өзіні чөнтегі үшін. Қойылма, өзіні нәпсі үшін. Нәпс құрсын. 25 ел, 20 елден ашық бұ фермер. Қадысы отамнан қоген ер. Неге мәні отамнан ер қомапты? Мәні отам өшетті кішкен адам масыды? Мәні отамнан ер қомапты. Шу ері мән, яқында, шу ері мән, шақсан, өзім яңымнан проект қылып, махалланы ахвалы, ачынарлы ахвалды бөгенлігі үчін, махаллады 10 метр, 15 метр, 20 метрге бармейді, майтаптан ара сатылы өткенлігі үчін, майтап жүді қарап, Қарапмаз, аткат білін 2016-2017 елді құрылғанлігі үшін ма өшетті еңгі хокиміміз, қазір Ташкент вилайаты хокимі Давран Хидаятов, сіздан ілтимас, сіздан ілтимас, бәрекет апиын, яш кадрсіз, азгіні назаратты күчейтірін, азгіні маз, яқшігініні күчейтірін, бұлы, бұлы шынақа боп кетті ке, бұлы фақат Ташкент вилайат фақат рахбарлары, ма шо, Хокимлі маз, көп хокимлі алмашып кетті. Маш ескі қадырлы бару, ескі қадырлы ұжы шынақы елларын топшар екен ке бұлы. Қарай, махалла райысы білін тіл біркітіріп, фермер өзіні қарымдашыларыге жай яздырып алды. Демек, бұ қазір хокимиятке бұ аризалы кетады, статистикаге бұ қоғазге кіртілады, яшыларге ер берілді.
Yoshlarga yer berildi. Po faktu 2700 aholidan 2700 aholidan. Bilasizmi qancha ishsizlar? Qancha muncha ish yo'q o'tdi, ish o'rin yo'q, o'zi yo'q. Bog'cha yo'q. Maktab 600 o bir talashgan edim, agar xabaringizlar bo'lsa, ko'pchilik balki o'shanda ko'rgandir, maktabda tualet yo'q edi. Maktabda tualet paydo bo'ldi, qurib berishdi, rahmat. O'shanda ham xalq ta'limi Sherzod Shermatov siz emas, hokimiyat qurib berdi. Hokimiyat qurib berdi. Sherzod Shermatov sizni vakolatingizdagi ishi hokimiyat qilib berdi. Lekin hokimiyat vakolati emas edi o'sha. Vakolatida emas edi. Demak, hozir bitta mahalla raisi 73 yoshga kirgan qariya inson, fermerni hokimiyatda ishlaydigan fermer, qizlarini nomiga o'tkazib qo'yganlar fermer xo'jaligini. Bugungi kunga qoyilman bitta narsaga, xalqni, yoshlarimizni, davlat rahbarimizni, davlat xavfsizlik rahbarini hammasini aldab kelishyapti. 2700 aholidan kamida bilmadim, mingtasi ishsiz bo'lsa kerak yoshlarimiz o'sha yerda. Yaxshi ham shu ipodrom bozor bor, ipodrom bozorga borishadi. Yaxshi ham yaqin shu bozorchilar bor. Shu u ham ko'p emas. 10% bozorga chiqsa kerak. Qolgani hammasi ishsiz. Bu qachongacha bu davom etadi? Hurmatli Davron Hidoyatov, men haqiqatdan bu yerga sizga ariza tashlab, ariza emas, proyekt tashlab berganman. Iltimos, o'sha yerda yer bitta joyda qoldi. Qolganini mahalla komitet sotib bo'ldi. Sotib, o'zida jinni yo'q bo'ladi-da, qatta ekan, nima ekan deb yugurib yuraveradi. Demak, hamma pul qilib yotibdi. To'g'ri, kim qanaqa qilsa yo'li bilan qilayotgan ekan. Men kecha shunga obizitsiya qildim, qoyil qoldim. Mana hokimi xabari yo'q. Viloyat hokimining xabari yo'q, davlat rahbarimizning xabari yo'q. Xavfsizlik yoshlar uchun hozir ответственное лицо. Ularning ham xabari yo'q hech narsadan. Bularga qog'ozda boradi, deydilar. Bular masalan, kechiras Azizov davlat xavfsizlik rahbari kelib qaramaydilar o'zlari shaxsan. Qani, buni oilaviy sharoit qanaqa ekan, bunisi qanaqa ekan, unisi естественно ishonadilar. A bo'ldi, mana 3ta bolaga, 3ta yosh yigitlarimizga mana shu yerda yer berildi. 3tasi bo'lsa ham kambag'alchilikdan chiqib, bugungi kunga 3ta yigitimiz yer bilan ta'minlandi deyiladi. Ta'minlandi. Demak, ish bilan ishi bor ekan. 25 sotiq bittasiga mana bittasi yozibdi. Bitta delavoy vashi yozibdi bu yerda, qaranglar. Kapital stroy xo'jaligiga yer so'rab murojaat qilgan edim, ular menga 40 sotiq yer berishdi. Bular quda tomon. Bir marta qanaqa buzdilar hokim. Rosa talashaman-da men o'sha sug'oriladigan yerga. Bir marta hokim kelib, tepasida turib buzdirdilar. O'shanda ham yana qurishyapti. Ikkinchisi yozibdi, 50 sotiq yer ajratib berishdi. Men so'rab murojaat qilgan edim palonchi-palonchiyev, ular menga 50 sotiq yer ajratib berishdi. Yana uchinchisi yozibdi, men murojaat qilgan edim, qo'l hamma joyda bir xil. Qo'l bir xil hamma joyda. Bitta odam qo'yib yuboribdi, bitta odam yozib yuboribdi. Xullas kelam, mana korrupsiyaning boshi. Mana hurmatli Shavkat Miromonovich, hurmatli Davlat xavfsizlik raisi O'zbekiston Respublikasi, mana sizlarni qandoq qilib oddiy bitta mahalla raisi bilan bitta hokimiyat ishchisi qizini nomiga fermer xo'jaligi ochtirib olib, mana aldavotgan yo'li. Mana davlatimizni, yoshlarimizni. Qarang endi o'sha yerda 2700 aholi bor. Nechta bolalar ishsiz? Nechta yigitlarimiz, nechta yoshlarimiz ishsiz hozir o'sha yerda? Juda ko'p. Men bilaman. Juda ko'p. Lekin bu yerda hozir qanaqa bo'ladi? Bo'ldi, hamma narsa yopdi-yopdi bo'ladi, hamma narsa qog'ozda juda chiroyli bo'lib statistikada tumanga, tumandan viloyatga, viloyatdan respublikaga topshiriladi. Po faktu o'sha yoshlarimiz ishsiz bo'lgandan keyin davlatga nima uyg'onadi? Mehrmi, nafratmi? Savol, mehr uyg'onadimi davlatga? Nafratmi? Ishsiz u bolalar. Anu nima deydi? Ag'darsa tog'da ag'daradigan yigitlar, 25-30 yoshgacha yigitlarimiz, mana shu 20 yoshdan 30 yoshgacha ishsiz u yigitlar. Yo, aro ichishga to'g'ri keladi ishsizligidan. Ish yo'q, mahalla. Anaqasi yo'q. Yo'q, yomon yo'lga kirib ketishadi. Kim anaqa bo'lishadi, yomon yo'lga kirib, anaqa to'g'ri, yomon yo'lga kirib ketadi yoshlarimiz, shunaqasi ham uchraydi. Yoki ishsiz bilan
oila ajrimlari to'g'ri kelyapti. O'ylanganlari ajrashib ketyapti. Ishsizlikdan, ish yo'q, pul yo'q, yo'qchilikdan. Lekin mana ikkitasi boy bo'ladi. Mana bu klanlarga ajraldikmi? Yo'q. Bizda davlat ichida davlat anklav bormi? Savol. Mahalla, bitta mahalla anklav bo'lyaptilar. Ko'rdingizmi? O'zini prezidenti mahalla raisi. O'zini prezidenti bo'lyaptilar. Men uveren masman, yana aytaman, men uveren masman, что bu narsani, shu mashin men hozir chiqarganimni mayli avvalambor Alloh, keyin ikkinchisi qonunlarimiz ishlasin. Men xohlardim. Qonunimiz ishlab mashu fermer xo'jaligini yerini zaxiraga olib turib, o'sha yerdagi qiynalgan yoshlarimizga tarqatishni xohlardim. Men xohlardim shu narsani. Ikkinchisi, mashu mahalla raisini mana yana ko'rsatib kelyapman. Qo'l qo'yibdilar. Kechqurun telefon qilsam, bu mani vakolatimda emas debdilar. Katta xolangizga qo'l qo'ydingizmi dedim. Mana. Katta xolangizga qo'l qo'ydingizmi bo'lmasam dedim. Na oddiy misol. Toshkent viloyati, hurmatli Davron Hidoyatov. Toshkent viloyat kadastrida ham rahbarlar nima ish qilayotganini rosa zo'r bilyapman hozir. Mana shu bularni qilayotgan ishidan to'g'ri prezident eplolmay qolar ekan. Prezidentimiz eplolmay qolyaptilar. To'ppa-to'g'ri, bular shunaqanaqa qilib ketishyaptiki, bu yerda prezident bizni nimaga yopishyapmiz? Davlat rahbarimizga. Shavkat Miromonovich, siz qilmayapsiz, siz yomonsiz. Yo'q, yo'q. Davlat rahbari bitta. Yon atrof bor-ku, yon atrof. Yon atrof ishlash kerak. Demak, bitta buyruqni, bitta farmoyishni, bitta farmonni, bitta qarorni chiqardimi prezidentimiz? O'sha ishlash kerak. Bizda ishlayotgani yo'q. Mana chiqardilar. Yanvar oyidan yoshlarimizga yer ajratilsin deyilgan. Lekin yoshlarimizga yer ajratilayotgani yo'q. U fermer de, boy. Fermer boy bo'lib 20 yildan beri bitta lampochka qo'yib berganlari yo'q mahallaga. Yo bir 5 tasiga sunnat to'y qilib berganlari yo'q. Kambag'al yetim anaqalarga yo'q, unaqa yo'q. Yo bitasining uyini remont qilib berganlari yo'q. Sektor rahbari bechora prokuror yuradi, anetta tadbirkorlarga boshini egib boshqa amallab o'zligi qilishadi shuni. Haqiqiy qo'rqibman, biz aytamiz yo'q. Mana kimdan chiqyapti yolg'on? Mahalla komitetlarida juda katta vakolat bor ekan. Mahalla komiteti bugungi kunga davlat rahbarimizni, mahalla komiteti bugungi kunga prezidentimizni xavfsizlik rahbarini xalqimizni yoshlarimiz aldab kelyapti. Bu davlatimizga xiyonat emasmi? O'z yurtiga xiyonat emasmi bu? A? Bu yoshlar ishsiz qolib ketadi-ku. Ertaga yana qayta-qayta aytaman, sabab emotsiyada gapiraman. Ming bor uzr, shunaqaman. Men chidolmayman, patriotman, shunaqa patriotman. Men chidolmayman, bu ertaga bu yoshlarimiz, ertaga bu yoshlarimiz davlatga ishsiz qolgan yoshlarimiz nafrat uyg'onadimi? Yoki mehr uyg'onadimi bu yoshlarimizda? Mana oddiy misol. Bazarovga o'xshaganlar keyin sudrab ketadimi lyuboy joyga? A? Poddershka qilaman, yur deb. Ozgina pul berib, shunaqa bo'ladimi? Bitta mahalla, bitta nokas mahalla rahbarining dastidan. Bitta fermer dastidan mana bu o'tgan ahvol. Hurmatli Sherzod Kutbiyev, Toshkent viloyat kadastrida bo'layotgan o'yinlarni keyingi efirda aytaman. Toshkent viloyat kadastrida bo'layotgan o'yinlarni rahbaridan tortib. Mani avvalambor bir boshga bir o'lim. Ha, shunaqa patriotman. Lekin men xolamayman sizlarni, bizda yosh kadrlarimiz, mana hozir Davron Hidoyatov, Sherzod Kutbiyev yosh kadrlarimiz. Yosh kadrlarimiz kelib ishlashyapti. Lekin ularni ko'rdinglarmi? Oddiy misol sxema, bu yerda tergov ham kerak emas. Oddiy sxemani ko'ringlar. Mana aldab kelyapti men bu. A u hokim masalan mingta ishi bor. Sektor rahbarining ham mingta ishi bor. Ular kelib, "A bo'ldi, oke, berishdimi?" dedi. "Ha, berishdi" dedi. "A bo'ldi" dedi, kiritib qo'yadi bular. Bular so'rab surishtirib bormaydi uyiga. Sabab u yerda 2700 ta aholi bular kimga ishonadi hokim? Sabab hokim mahalla raisi o'sha yerda ularni anaqasi bo'lganidan keyin mahalla raisiga ishonadi. Mahalla raisiga Aziz Tojiboyev aytayotlar, haqiqatan ko'payib ketgan. Kalamushlar Toshkent viloyatida ko'payib ketgan. Yana hozir o'sha tumanga qo'shnisini kadastr qilib olib kelib qo'yganlar. U masalani ham hali ko'taraman. Bu masalani ham ko'taraman, xudo xolasa. Mana ahvol, oddiy misol, Toshkent viloyatida bitta tumanda bo'layotgan, bitta tuman mahallasida bo'layotgan ishlar. Bunaqa mahallalar nechta? Kerak bo'lsa-chi, hurmatli mahalla raislari, sizlarga oddiy narsani aytaman. Men o'sha raisdan 2-3 marta so'radim. Menga agar bir marta savol berishsa, ikkinchisiga uje tayyorgarlik ko'rib,
Я тоқта менге өткен сафар шу саволи беруди, жавобини топичи деб, хеч бўлмаса интернетда ёки китобда қарайман, агар билмасам. 2 марта мана шу маҳалла раисига 73 ёшдалар савол берганман. Сиз маҳалла раисисиз, президентимизни портретларини илиб қўйибсиз. Кечирасиз, президентимизни туғилган йиллари, нечинчи йилда туғилиб, нечинчи санада туғилганлар? Қатта-қатта бўлганлар. Сен қараб турибди-да, деди. Mana kerak bo'lsa shunaqa mahalla raislarimiz borki, prezidentimizni tug'ilib katta bo'lgan tug'ilgan sanalarini bilishmaydi. Tug'ilgan sanalarini bilishmaydi. Datu rojdeniya bilishmaydi. Mana bizning mahalla raislarimiz, lekin mahalla raislarimizga vakolatni prezidentimiz ularga mahalla komitetining xonalariga chiqib beryaptilar. Hammasini mahallada to'g'ri aytyaptilar. Mahallada hamma gap. Hamma gap mahallada. Mahalla mana bu o'yin qilsa mahalla ozgina obod qilmasa mahalla raislarim birgalikda o'sha yerda qariyalar bilan boshqalar bilan u mahalla deb hisoblanadimi? O'sha mahalla deb hisoblanadimi? Mana oddiy savol. Bugungi kunga bitta mahalla raisi nomard 73 yoshli qariya yoshlarimizni o'ylamasdan bir 10 yildan beri menimcha o'sha yerda raissiz 10 yildan beri 10 yildan beri men уже kirsam insonligi qotishadi. Mana shunday kecha ayollar bo'yicha o'sha ayol Dilfuza degan ayol insonlarni qottirib menga qarab turibdilar. Assalomu alaykum dedim. Men o'sha mahallaning tug'ilib qotta bo'lgan qizimman. Men u anu qattandir kelmaganman. Men o'sha mahallada tug'ilib qotta bo'lganman. Men shu mahallani juda yaxshi bilaman. Men yaxshi bilaman. Qaysi ayol xonadonda qiynalayotganini bilaman. Qaysi ayol nima anaqa qilayotganini. Yana shu mahallaning o'yinlari. Mana yana aytgandek, men gapni ketini gap ochadi deyshadi-yu. Jamoatchilik ishlari. Jamoatchilik ishlariga jalb qilinadigan mahallada qiynalib qolgan, demak, jamoatchilik ishlariga xalq taklif qilinadi. Xalq taklif qilinadi va shu orada o'sha xalqqa 2 oy 3 oyga oylik yoziladi. Demak, o'sha mahallada mahalla raisi nima qiladilar? Ano bir baqir chaqir qiladigan ayollarimiz bo'ladi-yu. O'shalarga shuna 1 oyligini yozib beradilar, jamoatchilik ishlarini. 1 oylik oylikni olishadi shu ayollar, 2 oylikni cho'ntakka uradilar. Ana, bu ham mana bu gap ko'tini gap ochadi, gap ketini gap ochadi, mana to'g'risi. Boshqa naqasi yo'q. Hurmatli Toshkent viloyat hokimi Davron Hidoyatov, siz ziyoli oilaning farzandisiz. Siz juda men oldingi hokimni, hatto prezidentimiz yaxshi dedilar. U hozir mana kechigunda ijtimoiy tarmoqda o'qidim. Shavkat Miromonovich, siz Rustam Xolmatovni preданный inson dedingiz. Bo'lmasam suv oqavadi million milliard qana qilib yeb ketishdi bular. Qatga qaraganlar hokim. Hokim do'lada bo'lgan bo'lsa kerak edi, eks hokim. Hozir juda og'ir bo'ladi, juda og'ir, juda qiyin bo'ladi. Hozir Davron Hidoyatovga ham mana shu kashani razbor qilib, yo'l-yo'liga solish, yo'q Davron Hidoyatov yeb tashashadi bular. Mana bunaqa ketishda. Bitta mahallani, mana bitta mahallani qotgan ishi. Yo'q Davron Hidoyatov qonunlarimizni ishlatadi. Ikkalasidan bittasi. Ikkalasidan bittasi. Oddiy misol mana hozir aytib berdim. Yana iltimos qilaman, Davron Hidoyatov, siz rahbar sifatida sizdan iltimos, juda qattiqroq turing. Toshkent viloyat bu anklav bo'lgan. Anklav. Kadastrdan tortib hokimiyatigacha, ork otdellarigacha bular anklav bo'ldi bular. Anklav, bularni hammasini tegi bilan to'g'ri. Men xursand bo'lmoqman, hozir har kuni Toshkent viloyat Telegram bot kanalida ko'ryapman. Juda ko'p anaqa bu kadrlar o'zgarishi bo'layotgan ekan, men xursand bo'ldim. Rosa xursand bo'lmoqman. Demak, yangi rahbar komandani almashtirib va to'g'ri halol ishlashga tayyor deb o'ylayapman, sabab. Inshaalloh shunaqa bo'lsin. Mana Toshkent viloyatida bo'layotgan bitta mahallaning ahvoli shu. Ko'rdinglarmi, naqadar qanchali bu yoshlarimizda ertaga nafrat bilan yuradimi? 2700 ta aholidan 3ta odamga yer berilgan mush qog'ozda. Ular ham ittan to'q, rosa to'q, o'ziga to'q. Hech anaqa muhtoj emas, lekin o'sha yerda muhtojlar bor. Otasi yo'q, onasi yo'q, hokimiyatga shunaqa bolalar borki, boradiki 20 ming so'm pul bering deydi.
onam kasal, 17 yoshdami? 20 ming so'm pul bering dedi. Nomard fermersan, nomard. Nomard fermersan, men bilaman shularni. Onasi anetda kasal bo'lib yotibdi, sinisi kasal. O'g'il bola 17 yoshda, o'tbutkish o'shanga ber 25 sot u yerni. Nomard fermer, xayolingda fermersan. Soxta fermer. Unaqala nechta? Nechta bor bunaqa fermerlarimiz? Bular tiqilib yotibdi. Bular bugungi kunga davlat rahbarimizni, xalqni, yigitlarimizni, yoshlarimizni, qizlarimizni aldab kelishyapti. Statistikada, qog'ozda prezidentga nima deb olib kirishadi? Zo'r hammasi, mana qilindi deydi. Po faktu, keyin prezident ham menimcha, hurmatli Shavkat Mirziyoyevich, bir o'ylansangiz kerak, qachon anaqa qilib, nega men shuncha qilyapman, lekin mana shuncha olib kirilyapti. Xalq norozi. Degan fikr kelsa kerak sizga ham. Sabab bular korrupsiyaning botqog'ida botib ketdi. Shavkat Mirziyoyevich botib ketishdi bular. Botib ketdi. Boy bilan kambag'alga ajralib bo'ldi. Men chidolmayapman hozir mana shu bo'lgan nohaqlikka. Chidolayotgani yo'qman. Men bilaman o'sha yerda mahallada qiynalgan yoshlarni bilaman, hammasini bilaman. Men o'sha mahallaning qiziman. Men o'sha yerda tug'ilib katta bo'lganman. Men bilaman bitta oilada 6 7 ta kelin bitta kichkina hovlida yashayotganini bilaman. Qanoqlib yashayotganini bilaman. Otasi yo'q bolalarni bilaman, onasi yo'q bolalarni bilaman. Busni qo'lida ishsiz bolalarni bilaman. Hali ham shu tuman prokuroriga rahmat, sektor rahbari bo'lganlar, o'sha prosta men kiraman bu arizalar bilan, men olib shaxsan o'sha sektor rahbariga olib kiraman. Bugun xudo xolasa, Alloh nasib qilsa, men olib kiraman. Men ko'rsataman mana shuni sektor rahbariga. Balki chora ko'rsalar kerak degan umiddaman. Tuman prokurori sabab menimcha мне обидно. Да, я такая патриотка, ма патриот ма озима юртам учу, кюйнама, ёшлярам изучу. Алхамдуллах, я тады панеке, хаван арсам бар, леке. Неге отасы ю болла кин алш керек? Неге ма нака номард фермерла ишлида? Неге ма шнака махалла раислара, халку уйлами, уша неге бу хокимият ишчисы де бу? А, хокимият ишчисы бу, карейли? Бунге ану пахта койш кереде. Paxta qo'yish kerak. Bizada yana bitta anaqamiz bor internetda. Senatorimiz yonini oladigan bitta qizimiz bor. Hozir ismini aytmayman, hamma bilan urushib chiqadilar. Baraka topib ko'r, singlim, hozir meni ko'rsangiz kerak. Keyin ko'rsangiz, tobut bilan amalli egasi bo'lmaydi. Xalq bilan bo'ling. Siz xalq bilan bo'ling. Qonunlarimizni ishlating. Voy do, Tanzila Kamalovna aybdormas. Voy do, Tanzila Kamalovna bilmaydilar demi? Siz xalq bilan birga bo'ling. Tobut bilan amalli egasi hech qachon bo'lmaydi. Qachonki xalq yonida bo'lsanglar, o'shanda davlatimiz rivoji, o'shanda davlatimiz o'zgarishi bo'ladi. Bunaqada korrupsiya botqog'ida botib ketamiz. Botib ketamiz. Bugungi kunga bitta mahalla raisi hammani aldayapti. Hammani aldab kelyapti mana. Bola puli. Yana bola puliga qaytyapman. Bola puli ham o'sha mahallada 2700 ta aholi. Nechta kam ta'minlangan bor deb so'radim bir kun. Ehson tarqatayotgan edi, o'shanda aytdimki, nechta bor? Qani berginchi, desam 11 ta dedilar. Lekin men o'tdi 11 ta emas, kammidi? 100 taga yaqin kam ta'minlangan oilani bilaman. 11 tami dedim. Ha, nechta bo'lmaydi dedim, indamadim. 11 ta oila bor ekan. Hamma gap pastda ekan. Biz prezidentimiz deymiz, Shavkat Mirziyoyevich deb baqiramiz. Yo'q, prezidentimiz ishlayaptilar. Farmon, qaror, farmoyishlarni hammasini chiqaryaptilar. Lekin pastga berilyapti, pastda ishlamayapti. Ishlatilayotgani yo'q, mexanizm ishlayotgani yo'q. Lekin statistikada bular juda chiroyli ko'rsatishadi. Bular hamma narsa zo'r deb ko'rsatishadi. Mana ahvol bugungi kunga Toshkent viloyatida bo'layotgan ahvol. Men o'ylaymanki, shu bu nazoratsiz qolmaydi degan umiddaman. Что шахсан Davron Hidoyatov buni nazoratga oladilar degan umiddaman. Viloyat rahbari, yangi rahbar bo'lganliklar uchun nazoratga oladilar degan umiddaman. Bu birinchisi, ikkinchisi bu davlatimizni, yoshlarimizni aldab bitta mashinaqa nomard mahalla raislari bilan biz rivojlanib ketmaymiz. Keyin qanaqadir vakolat berilgan ekan, men tushunmayapman. Hozir hali o'rganib o'qib chiqmadim.
Hozir mahalla raislarimi agar kimdir bilsa yesin 5 yilga saylanishar ekan. Bular 5 yilda mahallani sotib bo'lishadi-yu bunaqada. Agar keyingi 5 yillikka mana 10 yil bo'ldi bu inson saylanganiga. Bu уже mahallani sotib yamlab yutib bo'ldi уже. 73 yoshdalar. Maza qilib pensiyada o'tiring. Hurmatli Akbarov, maza qilib MFI raisi X. Akbarov. Maza qilib pensiyada o'tiring. Mana ahvol, lekin men o'sha yerdagi yeri haqiqiy mahallada maktab, bog'cha, QVP punkt, birorta bir yaxshi chiroyli yoshlar o'tiradigan joy, biblioteka, sartaroshxona, apteka qurish uchun viloyat rahbariga proyektni просто taqdim qilganman. Bilmadim hozir nima bo'yapti shu narsa. Lekin men o'zim quraman yo boshqa qilaman deb anaqa qilmaganman, taqdim qilganman mahalla obod bo'lsin deb ko'rsatishga. Endi qarang. Bu narsani men o'sha proyektni Toshkent viloyat hokimiga berdim. Mandan keyin shu mashnomart fermer mandan keyin 4 martta tuman hokimiga 4 martta 4 proyekt olib kiribdilar o'sha yerga. Otasidan qolgan yerda endi. Endi u fermerdi, otasidan qolgan yer endi boy bo'lmaydimi bu endi? 7 avlodiga yig'ib, Xudo Allohni buyurgani bo'ladi. Nomart Allohni buyurgani bo'ladi. Munchaligan 5 qo'l og'zingga tiqasanmi fermer? Gapirsam gap ko'p u endi indamay qo'ya qolaman. Mana ahvolimiz, xalqimiz, hurmatli xalqimiz. Qonunlarimizni ishlatish uchun har doim prezidentimizga murojaat qilishga majbur bo'lganmiz. Majbur bo'lganmiz, sabab qonunlarimiz ishlamayapti. Men hozir jonim achiyotgani, jon yuragim og'riyotgani, mana shu o'sha yerdagi yoshlar nima bo'ladi? O'sha yerdagi yoshlar nima bo'ladi bular? Men juda ko'p yoshlarni bilaman. Ishsiz, ko'pchilik ichkilikka berilib ketgan yoshlarni bilaman. Mahalla komiteti ko'rsatmaydi buni. Mahalla komiteti ko'rsatmaydi. Demak, mahalla komitetlarini ham biz mahalla raisi nima aka? Yil. Feruza yozibdilar, hozir o'qiyapman. Это мана Марина Ширалиева из Латтеля. Это не только в Ташу области, это бардак во всех областях. Марин, дело, оказывается, все начинается с махали. Вот и Болеслама махалла канчали ислах кылыш керек. Олдан тоғыры гапырпсыз, язватля. Махалла раисларда чудо котта гапырпсыз. Juda katta gap mahalla raislarida, mahalla komitetlari ishlamasligi. Ular masalan, доверенное лицо hokimiki, hokimga olib borib berishadi, bular mana shuni olib borib beradi, hokim ishonadilar, ha bo'ldi, nechtasi bo'ldi, bo'ldim, bular muhtojmi desa, u ham ko'ziga bez bo'lib qarab turadi-da, hokimning ko'ziga. Mana shunday qaraydi, ha, muhtoj dedi. O'rtoq hokim, hokim buva muhtoj bu dedi. Po faktu, itini tuvagi tilladan bularni. Bular yerga muhtoj emas. Bular yerga muhtoj emas. Mashina 5 ta 6 ta mashinasi arendada, magazinlari bor. Bularni uy joylarini, hammasini bilaman. Bular hech ham muhtoj emas. Bular muhtoj emas. Lekin hokimga boradi, mashlarni olib boradi, mana deydi, bu 25 sotix, 75. 1 gektardan oshiq yer chiqarib yuborilibdi. Mana 1 gektardan oshiq yer chiqarib yuborilibdi. 1 gektardan yerni hokim so'raydilar. Yo, o'sha mahalla mahallani qo'llab-quvvatlash zam hokim so'raydilar. Bu yoshlar muhtojmi desalar, mahalla raisi ham shunday ko'zini qiladi-da, "Ha, muhtoj hokim buva" dedi. "Bular muhtoj" dedi. Hokim ham ishonadi, sabab hokimni доверенное лицо mahalla raisi. Bo'ldi, shu bilan qo'l qo'yib statistikaga hamma joyga o'tib ketadi bu narsa. Mana ahvol. Qanchalik aldashyapti. Pastdan kelib chiqyapti. Pastdan, tepadan, masalan, tepada ham emas ekan, pastdan korrupsiya boshlanyapti, sekin-sekin shu bilan tepagacha yetib borar ekan. Mana shu ahvol ekan. Shu ahvol ekan. Lekin o'sha mahalla raisi hattoki prezidentimizni qachon tug'ilganlarini bilmas ekanlar. Mana mahalla shunaqa mahalla raislarimiz ham bor. Hurmatli fuqarolarimiz, shunday chiqinglar-da, mana shu mahallalar bo'lsa, prezidentimiz qachon tug'ilib qatta bo'lganlar deylar, savolingizga javob berish olmaydi. Savollarga javob bera olmaydiganlar ko'p bo'ladi. Ko'p.
mahallada ko'p xatoliklar bilan qancha ishlar bo'yapti deb yozyaptilar. Haqiqiy mahallada juda ko'p nohaqliklar bo'yapti. Mahalla. Mahallalar qanaqadir yerlarni sotishar ekan. Mahalla komitet raislari nimalar qilishar ekan? Qo'yilmi? Hurmatli mahalla raisi, siz toza hudud, ya'ni musor mashinani, axlat mashinani olib keltirish o'yli. Kichkina bo'lsa ham axlatxona qurib bering mahallaga. Xalq anxorga tashamasin musorni. Noilojligidan qatki tashashni bilmasdan. Siz maktab yonida svetofor talab qiling mahalla raisi bo'lib. Maktab yonidan aroqni yo'qating. Nimandir qiling mahallada. Nima qilib yuribsiz? Sizni tankingiz o'sha hokimiyat ishchisi stat rahbari bo'lsa, kechirib qo'yibsiz. Xalqni tankasi prezidentimiz. Xalq tankasi biz xalq bizlar. Biz prezidentimizga ishonamiz. Men sizdagi mahalla raisiga ishonmayman. Prezidentimizga ishonaman. Biz xalq prezidentimizga ishonamiz. Siz mana tankingizga ishonasiz. Hokimiyat ishchisiga ishonasiz. Men umid qilaman, shu mashu efirim tuman hokimiga, tuman sektor rahbariga, viloyat hokimiga, viloyat prokuroriga, respublika kadastriga yetib boradi degan umiddaman. Hurmatli Sherzod Qutbiyev, Sherzod Davlatovich, sizdan ham katta iltimos. Toshkent viloyat kadastri bo'yicha men eshitib, men ko'rib, mana shu ikkita ko'zim bilan ko'rib, men qoyil qolganman, u yerda qanaqa ishlar bo'lib ketayotganini. Mana ahvol. Mana ahvol. Shunaqa ahvol bo'yaptiki, bu ahvolni hali ancha bo'ladi. Menimcha bunaqada o'zgarish bo'ladimi, yo'qmi bilmayman. Lekin o'zgarish kam bo'ladi. Kelyapti xalq, qiynalyapti, mamlaka fermerlar. Keyin bizda optimizatsiya qilingandan keyin mana bu fermer bo'ldimi? Fermer xo'jaligi. Fermer xo'jaligi ekan. Ha, fermer xo'jaligi ekan. Bu fermer xo'jaligi bug'doy planini bajardi, bajarmadi, nimadir qildi. Xulos kelam sabab stat rahbari nimadir qiladi o'zini fermer xo'jaligi. Bu qilgandan keyin bu vodiydan, viloyatdan olib keladi dehqonlarni. 1 gektarni dehqonga 10 million so'mdan beradi. Nega yoshlarimizga tekin bermayapti shu yerni? Qog'ozda nechta yoshlarga tarqatildi bu narsa, lekin po faktu bu narsa yo'q. Po faktu yo'q bu narsa. Mana oddiy misol. Разве хоккей избирает? Это махалла избирает, кажется. Махалла комитет избирает. Хоз кимдир ёзибдилар, мана ҳозир. Марина, Марин, манимча махалла оқсоқолларини хоким эмас. Махалла халқи анақа сайлайди манимча. Яна билмадим-ку, маш нарсани анақа қила олмадим мен барусу. Шунақа гаплар президентимизни Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich, mana sizni oddiy bitta mahalla raisi qanchalik aldavotdi. Keyin yoshlarimizda qancha nafrat bo'ladi o'z yurtiga, o'z vataniga. Mana hurmatli Abdusalom Azizov, qanchalik siz yoshlarga ответственный лицосiz, lekin bugungi kunga bitta mahalla raisi bilan soxta fermer qanchalik aldashyapti. Bilmaysizlar sabab to'g'ri, sizlarni ham aybingiz yo'q, men sizlarni aybdor demayman. Sabab kim bunaqalar nechtadir? Bunaqalar esa ko'pdir. Hozir bitta ko'plab chiqarsa buni, voy, bu anu anaqa bo'lib ketsa kerak. Pochka-pochka qog'oz bo'lib ketsa kerak. Bunaqalar nechta viloyat bo'ylab. Bular juda ko'p. Bola puli, bola pulini ham shu mahalla rishat qilar ekanda, biz anu senatorlarimizga yopishyapmiz. Hammaga anaqa qilyapmiz, lekin bola pulini ham menimcha shu mahalladan kelib chiqyapti. Mahalla raislari. Mahalla raislarida ko'p gap bor ekan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bugungi efirimizni davom etamiz. Xalq nazorati bilan. Xalq nazorati bo'lsa, shundagina menimcha o'zgarishlar bo'ladi. Mana kichkina arzimaydigan narsani topdik. Xalq nazorat guruhi bilan kichkina shu Facebookda, ijtimoiy tarmoqda xalq nazorati guruhi bilan birgalikda arzimaydigan narsani qo'lab chiqardik. Arzimaydigan mayli kichkina narsa, lekin bu davlatimiz uchun menimcha katta plus bo'lish kerak, sabab yoshlarimiz, ishsiz yoshlarimiz shuna ishsiz qolyapti, nafrat tug'ilyapti. Mana ahvol. Qayta-qayta aytibman, men bor uzr. Bugungi yana prямой efirimiz davom etamiz. Keyingi prямой efirimiz aliment haqqi bo'ladi, bola haqqi bo'ladi, bola pullari
aliment va ota o'z farzandini ko'rishga haqli. Ajrashib ketsanglar ham, hurmatli ayollarimiz, qizlarimiz, kelinlarimiz, ajrashib turmushiga kelisha olmagan bo'lsa ham, ota, buvijon, buvilar ko'rishga haqli.